Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, aziz muxlislar. Andijon viloyati teleradio kompaniyasi o'z efir soatlarini davom ettiradi. Oila bu jamiyatning eng kichik va eng muqaddas bo'g'ini hisoblanadi. Sababi barcha jihatlar aynan mana shu joyda shakllanadi deylik. Farzand tarbiyasi, urf-odat, an'analar, qadriyatlar barchasining beshigi bu oila. Anglaganingizdek, bugun aynı masala e'tiborimiz markazda hisoblanadi. Ming afsuski, qilinayotgan targ'ibot, tashviqot ishlari bo'layotganiga qaramasdan oilaviy ajrimlar soni haligacha barham topayotgani yo'q. Xo'sh, bunga asosiy sabab nima bo'lyapti? Oilaviy ajrashishlarning asosiy omili nimada? Bugun mutaxassislar bilan aynı shu mavzuda suhbatlashamiz. Xush kelibsizlar. Feruza opa, bilamiz, oila atalmış qo'rg'onga azaldan muqaddas bir go'sha sifatida qaralganda, bugunchi yoshlar o'rtasida mana shu jihat ozgina orqaga ketayotgandek bo'lmayaptimi? Umuman olganda, mana shunday oilaviy ajrimlarni kelib chiqishiga asosiy omil nima deb o'ylaysiz? Yoshi ulug' bir inson sifatida. Aytadilarki, donishmandlar, oila tabiatning shoh asaridir deydi. Shoh asarini ko'z oldingizga keltirsiz, rassom bor mahoratini berib, juda go'zal bir manzara yaratadi. Yani bir oilani biz bir manzara deb tasavvur qilsak, u juda ham go'zal bo'lish kerak. Unda g'ubor bo'lmasligi kerak. Afsuski, keyingi paytda oila atalmış o'sha muqaddas qo'rg'onga shu uzoqqa bormasdan barham topyapti-da. Men juda ko'p odamlar bilan gaplashaman, o'zim jurnalist bo'lganim uchun. Umuman men o'zim ham xudo xolasa kelin qidiryapman farzandimga munosib. Biz ilgarilari shunaqa holatlar bo'lardiki, birorta bir qizni turmushga bergandan keyin, birortasi agar onasiniki agar bir kun turib qolsa, qizim tezgina uyinga ketgan, qo'shni nima deb o'ylaydi, arazlab kelib qoldi deb o'ylaydi. Deb shunaqa andisha bo'lardi. Biz hozir juda ham tezkor internet asrida yashayapmiz. Bo'lgan voqeani biz o'sha daqiqaning o'zida hali xabar topmayapmiz. To'ylar bo'lyapti, orzu havasli, juda chiroyli. Hamma tomonlama, o'sha qizlarni qilinayotgan seplari ham go'zal. Ilgarilari biz yoshli paytimizda opalarimiz, katta insonlar to'y bo'lganda bor-yo'g'i bittagina sandiq bilan, bittagina javon yoki to'rttagina ko'rpasi bilan shunaqa qizni sepib bo'lardi-da. Hozirgi paytda qizni agar yukini yuklaydigan bo'lsa, 3 ta mashinaga sig'mayapti-da. Shu qizlarni onalar yoshligidan boshlab turib haligi sep yig'ishadi. 6 yoshdan to'plasa oshadi, 7 yoshdan bo'lsa yetadi deb. Aslida meni nazarimda shu narsani qizlarga bo'lgan tarbiyani, oilaga tarbiyani yoshlikdan boshlash kerak. Qiz bola, o'g'il bola oilasida shakllanadi. Agar oilasida qiz bola otasini, onasini munosabatini bir-biriga ahilligini, mehr-muhabbatini ko'rib ulg'ayadigan bo'lsa, o'sha onasi o'zidagi sifatlarni qiziga singdirib borsa, otasi o'zidagi mardlik, shijoat, erkaklarga xos bo'lgan tarbiyani farzandlariga singdirib boradigan bo'lsa, o'sha oila hamesha mustahkam bo'ladi. Mana biz hozir oilaviy ajrimlar juda ko'p bo'lib ketyapti deb aytyapmiz. O'sha oilasida haqiqiy erkak tarbiyasi yoki onasini tarbiyasini olgan qizlarni tarbiyasini biz agar keyinchalik ular turmushga uzatiladigan bo'lsa, bu oilalar mustahkam oila. Agar biz hammasini biz oilalar buzilib ketyapti desek, biz jamiyatimiz allaqachon parakanda bo'lib ketardi-da. Shunaqa oilalar bilaman, bir-birlaridan ahil, kudandalar bordi keldi, shunaqa bir inoq, shunaqa bir havas qiladigan haqiqiy milliy mentalitetimiz saqlab kelayotgan qadriyatlarimizni ko'z qorachig'ini asrayotgandek oilalar bordi. Lekin afsuski, ajralish ko'payib ketyapti. Buning sababi shu hammasi yoshlikdan bo'lgan tarbiyani bo'shligi oqibati. O'sha qizlariga agar birinchi o'rinda ma'naviyatni targ'ibot qilib, ona farzandiga tarbiya qilsa, u hech qachon katta bo'lganda yomon qiz bo'lmaydi. Keyin yana men ajralishlar sabablari shunday o'ylaymanki, ilgarilari shu so'rab surishtirib, o'sha 7 pushtigacha so'rab surishtirib, aniqla onamdan keyin to'y bo'linardi. Qo'ni qo'shnisidan, qarindosh urug'dan so'ralardi. Hozir bo'lsa, biz birorta bir mahallada to'y bo'layotgan bo'lsa, qayerdan kelin olyapti ekan desek, palon joydan deb kim ekan bilmaymiz. Xullas, so'rabmasdan, so'ramasdan 15 gün, 1 oyda uzoq bilan to'y qilishyapti-da. Mana yuqorida aytdingiz-da, andisha yo'qolib boryapti, deyapsiz. Bunga kattalar aybdormi, yoshlarmi? Berdachi ham kattalarda ham bo'lyapti, yoshlarda ham bo'lyapti-da.
Andişanı yok alışı da köprü yaş aileler, yaş kattalarda hürmatını kılış geri. Yine köpünce men ajralışlar başka doğrusu yapırken de kızlarga köprü yapıramız, bana bunu deyip oluş gereği, bana bunu deyip oluş gereği deyimiz. Lekin men nazarımda kaynonalar, kaynonda bulup şekilleniş gereği evvel o. O'zi qaynonalikka tayyormi yoki yo'qmi? Yo'masam qaynota. Deylik, mana bir ortasi kelin olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, u qaynotalikka munosibmi yoki yo'qmi? Yoki bo'lmasam endigina 20, 19 yoshli yigitlarni uylab qo'yishyapti. Endi u 19 yoshli yigitga necha yoshli qizni kelin qiladi? 18 yoshmi, 17 yoshmi? U hali maktabni endi bitirgan, suyak otmagan. U hali bir oilani shakllangan, u faqat qiz bola balkim chiroyli sep, chiroyli ko'ylak Aşı bir günlük yaltır gültür haligi dangalama toyda oylaşı mümkün. Yigit balkim ortaları katta mazar berip özünü obrosunu aşırışta oylar bir gün. Lekin ertege o bir gün üç günlük toy ötüp gitadı. Lekin hayat bir ömürlük o. Mesela deyime bir ortası kelin olayetken bosa 7 oylapmaz, 70 min oylap kelin olış gereği yok ki oğul uylaş gereği. Nimege? Misal biz bir orta kiyim oladigan bosa bozorga. Aşağı köyledik, bir 500 min somlik köyini oletsek, aytamız ki, tohtayla bu kayırdı materyali iken, bu mono tikkanı kanaka iken, ertege bu köyneydi sıfatı buzulmaz mı iken de biz hatta aşı almaştırışımız mümkün bugün kiyimge biz aşı pul sarıflaşke biz jüde yettim atmaz, jüde köp oylanamız, lekin oylanı şekillendiriyetken mahalde şuna ka şaşılış attı. Nemege şaşılış adı? Şaşılış gereğmez, bu kiyinmez o almaştırardı gö. Biz anaşı narsalarda andişi yok alıp geti yaptı. Şu benim nazarımda oylalarda ovalı kaynonalar şunge münasip buluş gere. Ben yakında bir adamla bilen gaplaşkanımda birinci orunda bir arada kızlı üyüge bağırıp soğuşu bulup varsa kız bolani yaşaydigan uyini shu boyligi qanaqa ekan, uni yashayotgan holati qanaqa ekan deyishadi. Mana bu kambag'al ekan yo boshqa ekan. Vaholanki qizi balkim maktabda u yaxshi o'qigan bo'lishi mumkin yoki biror joyda yaxshi o'qiyotgan bo'lishi mumkin, yaxshi hunar egasi bo'lishi mumkin. Uni joyiga, uyiga qarash kerak emas, birinchi tarbiyasiga qarash kerak. Afsuski bizda boylikka ko'proq e'tibor berilyapti. Qiz bolani sepini qanaqa berar ekan, ertaga orqasidan yaxshi mazar qilib beramikan ekan. Orqasidan yaxshi yo'qlarmikan deb birinchi o'rinda shunga e'tibor beryapti. Kelganda ko'pincha yoshi endigina 40-42 kirgan ayollar ertaroq turmushga chiqqan bo'ladi, 18-19-20 kirgan bolani uylantiryapti-da, kelin xuddi u uyiga xizmatkor olayotgandek tasavvur bo'lyapti-da. Aslida unaqa bo'lish kerak emas. U kelin o'sha oilani bitta a'zosi bo'lish kerak. O'sha o'zini qizimi, o'g'limi bo'ladigan bo'lsa, xuddi o'shalar qatori bo'lish kerak. Chunki yoki bo'lmasam yana shunaqa oilalarni ko'ryapman, men ajralishgan oilalar bilaman. Qiz bola kelin bo'lib boryapti-da, hech qancha o'tmasdan o'sha nima boshqarong'i bo'lib qolsa, qandaydir bir ko'ngli binasan tusasa, qizni onasini uyiga jo'natib yuborishadi. Qayna shu kelinga ketadigan o'sha yetarli oziq-ovqatim yoki dori-darmon shuni olib berishga ham malol kelyapti. Yoki bo'lmasa farzandli bo'lyapti. Birorta farzandli bo'lib qolsa yo kelin kasal bo'ladi yo bolasi kasal bo'ladi. Shunaqa mahalda qiz bolani onasini uyiga jo'natyapti-da, kuyov tomon umuman xabar olmayapti-da. Unaqa bo'ladigan bo'lsa kelin o'zini o'sha kelin bo'lib tushgan xonadonida qanaqa qilib qo'nim topsin. Sal kasal bo'lib qolsa qiz onasiniki ketaversa. Men o'z nazarimda qiz bolani kelin qilib oldimi, o'sha qaynonani uyida palak otib ildiz otib ana shu yerda qo'nim topish kerak. U kelin o'sha uyda o'zini halovatini topish kerak. Ana undan keyin u o'zini uyiga, ota uyiga borganda mehmondek his qilish kerak. Ashunda keyin bu meni nazarimda bitta oila shakllanadi. Va qolaversa mana shunday xunuk holatlar yuzaga kelmasligi uchun yoshlarni oilaga tayyorlash maktablari ham yo'lga qo'yildi-da, to'g'rimi? Bu qanaqa samara beryapti? Shahar tumanlarimizda yoshlar maktablari, o'sha yosh oilalar maktablari tashkil qilingan. Shu maktablarda yangi oila qurish maqsadini oldiga qo'ygan, shu nikoh uchun ariza topshirganlarni alohida shunaqangi qayna bo'lmishlar bilan hamda shu oilaviy yosh kelin-kuyovlarni oilaga tayyorlash maqsadida yangi o'quv kurslari ularga shu oiladagi holatlar, masalan, shu har xil omillar kelib chiqishini oldini olish maqsadida o'quv kurslari tashkil qilingan. Masalan, shu ish yuzasidan juda ko'p narsani mana o'rganib chiqyapmiz. Shu ajrimlarni oldini olish maqsadida birinchi o'rinda qizlarimizni o'zining huquqlarini, haq-huquqlarini tanishtira bilishimiz kerak ekan.
Sababi oilalarda ko'pchilik shu ajrimlarda shu o'rganib savol javob qilinganda juda ko'pchiliklar shunaqangi oilalar bo'layaptiki, shar'iy nikoh bilan qizlarini turmushga berayotganlik. Bu shar'iy nikoh oqibatida ertaga bitta yoki ikkita farzand bo'lgandan keyin yo onalikni belgilaydi yoki otalikni belgilab, ertaga farzandi uchun ta'minot qilishda hatto erkaklarimiz voz kechayotgan holatlarni ko'ryapmiz. Buni oqibatida qizlarimizning qo'lida na hunari bor, na o'qigan. Shu oqibatda oila yana ham parokanda bo'lib ketish oqibatlari yuzaga kelyapti. Men ota-onalardan iltimos qilardimki, farzandlarini, qiz farzandlarini jamiyatda to'g'ri yo'nalish berish uchun farzandlarini hunarmand yoki oliy ma'lumotli qilib o'qitishlarini men talab qilardim. Qo'pol qilib aytganda haqiqatda talab qilasdik. Ko'p qizlarimiz shunaqangi tushunmovchiliklarni oqibatida shunaqangi ajrimlarga bitta oilada kamida yetim bo'lmadi deganda 2 ta 3 ta bola yetim bo'lyapti. Bu jamiyat uchun ertaga fojia kelyapti. Lekin buni topgan otalarimiz ta'minotini, boshqasini jinday teskari qarab haliga ketib qolyapti-da, ayollarimiz qiynalayotgan holatlari bo'ladi. Masalan, kunda qabullarga bir nechta ayollar keladi-da, bugungi kunda o'zida ham nogiron farzandlari bilan tashlab ketgan otalarimiz bor. Shunaqangi otalarga ham jindek ota-onalar, onalar tomonidan jindek yo'l-yo'riq ko'rsatilib, bitta oila kamida, eng kamida masalan o'zimizni hayotiy tajribalardan kelib chiqqanda 5 yil, bo'lmasam 10 yilda bitta oila bir mujassam iziga tushar ekanda, moslashar ekan. Shu narsalarga sabr qilishdi farzandlarimizga. Shu ko'proq opam aytgan, opa aytgandek, ta'minot yuzasidan ham ajrimlar bo'lib qolyapti. Keyin yana shunaqangi holatlar bo'lyaptiki, o'rtada hayotda bo'ladigan narsalar, oddiy, arzimagan, asossiz narsalar bilan qizlarimiz jindek orazlab qolsa yo boshqa bo'lsa, onalar farzandlariga, o'g'il farzandlariga men rozi emasman degan narsani gapirish bor. Shuning oqibatida oilani yarashtirishlarimiz ichki muammolarga kelib uchrayapti. Shu iltimos qilasdim onajonlarga farzandlarini yetim qilmaslik uchun chitcha og'irroq bo'lsa-yu, shu yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, oila muqaddasligini, oila muqaddas bo'lsa, jamiyat muqaddasligini, jamiyat uchun shu farzandlar kerakli insonlar bo'lib yetishida shu yoshlarimizga jinday yon bosib berib tursa, hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Albatta, qolaversa mana ajrim yoqasida turgan yoki ajrashgan oilalarni farzandlarida ham turli bir jinoyat sodir etilish holatlari ham afsuski kuzatilyapti-da. Bu endi bola psixologiyasiga ta'sir qiladi. Aytish mumkin, ota o'z yo'lini topib ketar, ona o'z yo'lini topib ketar. O'rtada farzandlar sarson bo'lyapti-da. Qanday jinoyatlar yuzaga kelyapti va ularni oldini olish borasida ichki ishlar bo'limi tomonidan qanday bir rejalar, dasturlar ishlab chiqilgan? Mana biz 2021 yilda mana 12 oy davomida ayniqsa mana shu oila hamda xotin-qizlar tomonidan jinoyatchiligimiz bizning Andijon viloyatida ortganligi sababli boshqarma boshlig'imiz polkovnik Ayubxon Rahmatullayev tomonidan taklif kiritildi. Ushbu taklifga asosan qo'shma dastur ishlab chiqildi. Shu qo'shma dasturda 38 ta, ya'ni boshqarma, idora, hamma rahbariyatlar imzoladi. 2021 yil 31 dekabr kuni viloyat hokimimiz tomonidan ushbu qo'shma dastur tasdiqlandi. Ushbu qo'shma dasturimiz asosan 11 ta bo'limdan iborat bo'lib, bu yerda ayniqsa mana shu oilalarda ajrim yoqasiga kelib qolganlar, voyaga yetmaganlar, aliment, bu yerda moddiy, ma'naviy tomonlama hamma tomonlama qamrab olingan. Bu yerda biz har bitta, masalan, ichki ishlar bu yerda nima ish qiladi, hokimiyat nima ish qiladi, mana yoshlar yetakchisi, mahalladagi xotin-qizlar faoli, hokim yordamchisi har bittani o'ziga vazifasi belgilandi. Mana shu qo'shma dasturda biz yanvar, fevral oylarida to'liq 16 shahar tumanida har bitta tumanga borib, uni har bitta bandi bo'yicha tushunchalar berildi. Hamda masalan, bu yerda masalan targ'ibot avtobusi shakllantirildi. Ushbu targ'ibot avtobusida bu yerda targ'ibot guruhi, ijtimoiy masalalar guruhi, mana probatsiyada ilgari sudlangan ayollar bilan alohida shug'ullanuvchi guruhlar tashkil qilinib, bular joylarga borib ishlar tashkil qilindi. Buning natijasida bizning eng asosiy maqsadimiz nima? Oilada hamda ayollar tomonidan jinoyatchilikni oldini olish.
Borildi, hammasi o'rgatildi. Bu yerda masalan, bandligi ta'minlamagan xotin-qizlarimiz bandligini ta'minladi. Bu yerda hamkor tashkilotlar bilan juda yaxshi bir qator ishlar olib borildi. Bundan mana qo'shma dasturdan kelib chiqib, keyin biz hozir endi biz mana hozir biz mana oila bay, fuqaro bay, xonadon bay ishladik. Endi biz ayollar bay ishlayapmiz. Ya'ni bu degani mana har birta mana shu 10 hozirgi paytda 10 ta shahar tumanimizda bu bo'yicha tadbirlarni biz ishladik hamda bu bo'yicha mana bu yerda borilganda misol tarkasida aytaman masalan Buloqchi tumanida 38 ta mahalla bor mahalla fuqaro yig'ini 38 ta mahallada mahalla raisi xotin-qizlar faoli hokim yordamchisi yoshlar yetakchisi i profilaktika inspektori Bularda o'zini 5 tasi bitta komanda bo'ladi. Ya'ni mana shu 5 tasi bitta komanda bo'lib, bir yoqadan bosh chiqarib, profilaktika tadbirlarini olib borsa, albatta bu mahallada, oilada yetishmovchiligimi bu yerda yoki bo'lmasam, bir haliga voyaga yetmagan farzandda nogironligimi, bular hammasini o'z vaqtida yechimini topsa bo'ladi. Shuncha mana biz shuni buni natijasida mana ajrim yoqasiga kelib qo'ygan deyapsiz. Mana shu dasturning natijasida mana shu viloyat sudining raisi mana shu dasturga o'zi imzolagan. Buning natijasida mana shu yanvar, fevral, mart, mana aprel, may oylarida mana shu ajrim yoqasiga kelib qo'ygan. Ya'ni hali sud tomonidan ajrashmagan oilalarni ro'yxatlarni olinib, ularda shu mahallalarda manzil ishlanyapti. Ya'ni ana shu ayol bay, oila bay ishlayapmiz. Kirili ularda aynan muammolar o'rganilyapti. Misol uchun aytaman, masalan, mana tumanlarga borganimiz, ayniqsa mana shahar tumanida o'zim ham ko'proq yuraman. Borganimizda oilada o'rganganimizda haligi masalan uy joy masalasida ko'proq jinoyatlar kelib chiqyapti. Masalan haligi akasi yoki kelin yoki kelib qolgan qizi bor xonadonda yoki kelin o'z vaqtida qarigan ota-onasiga, ya'ni qaynona qaynatasiga qaramaydi. Bunda qiz albatta kelib ota-onasi deb ozgina bu yerda janjal kelib chiqyapti. Shuni oldini olish maqsadida men mana shu hurmatli mana shu bizni eshitib turgan onaxonlarga, otaxonlarga mana shu o'zini mol-mulklarini o'zlarining ko'zlari tirik paytda aynan mana shu misol uchun aytaman mana shu uy joy senga, mashina senga deb ajratib berishini men mana shu tarafdoriman. Masalan, haligi ko'proq mana har birta ayollar ham hech qachon oilasini ajrashib ketishni xohlamaydi yoki bo'lmasam farzandini yetim bo'lishni xohlamaydi. Oilada eng katta rolni mana shu oiladagi erkak kishini roli deb bilaman. Nega? Agarda biz shu erkaklarimiz o'z vaqtida ish bilan ta'minlansa, ular agarda o'zini bir haliga oilasini o'ylasa, farzandining kelajagini o'ylasa, har birta oilada ajrimni ham yoki jinoyatni ham oldini olishi bu bizning maqsadimiz deb bilamiz. Mana ota-onalar, qaynona-qaynotalar nomidan kattalarimiz gapirdi. Endi yoshlarga so'z bersak, xo'sh, ular bu masalada qanday muammolarga duch kelyapti? Nimalar qiynayapti ularni? Fuqarolarga suhbat olib borganda yoshlar muammoda aytib keladi qaynota qaynonalar qarshiligi uyga kelinchakni sildirmayotganligi kuyov bola bilan kelincha shunday istagi bor bir biri bilan yashashni shunday xohlab yonib turibdi bir biriga muhabbati bor yashay desa chiqib kvartira olib ijaraga yashagani olayotgan 1 million 400 000 balki 1 million 200 000 oylig'i maoshi arendada to'lab va produkta sotib olgani yetmayapti endi ichki kuyov bo'lib borib yashayman desa bo'lmaydi yo'l qo'ymayapti endi Maqsad nima bo'lyapti? Qizni jo'natib yuboryapti, kuyov o'z uyida yashayapti, ajrim yoqasida bo'lib turibdi-da. Yashagani uy-joy yo'q. Oraga sovuqchilik tushadi. Oraga sovuqchilik tushadi. Oradan vaqt o'tib kelyapti. Bu ham yashasang yasha, yashamasang yashama. O'rtasida, o'rtada qudalarning o'rtasida nizo kelib chiqyapti. Olib ketding, olib keling, bo'lmayapti, sig'dirmayapti. Qaynota-qaynonalarda ham roli bor bunda. I mana yoshlarga hozir meni taklifim bor. Agar mumkin bo'lsa, maxsus ekspertlar buni tasdiqlasa Mana Andijon shahrida 4 ta sektor bo'lsa, sektor kesimiga boshlanishiga tajriba misolida bitta yoshlar vaqtinchalik istiqomat uyi qurib bersa. Misol uchun 100 xo'jalik. Ana shu uyni fuqarolarga joylashtirishda nizomini o'ylab chiqish kerak. Ya'ni nizomida haqiqatda mahalladagi rais, mahalla oila faol qizlar faoli, yoshlar yetakchisi, profilaktika inspektori shular birgalikda tavsiyasini berganda haqiqatda notinch oila ajrim yoqasidaligi, ikkala yosh kelin-kuyov bir-biri bilan yashash istagi boru istiqomat qilgan uy-joy masalasi yo'qligini bildirganda, tasdiqlab berganda, ana shu yoshlar vaqtinchalik uyda istiqomat qilib tursa, u ikkala yoshni ishga joylashtirsak va ipotekaga deymiz yoki subsidiya asosida deymiz, uy-joy sotib olganda, shinamgina, qulaygina, ekonomichniy variantini, ikki xonali, bir xonali olib,
ana şu uydu to'lovini boshlaganda ana şu uydan ko'chirib o'zini uyga joylashtirsak bu ham yaxshi natija berar deb o'ylayman. Meni fikrimda bir 8% dir, 10% dir oilalarda balki ajrimlarni saqlab qolarmiz. Mahalla faol bo'lib ishlash kerak. Mas'ul shaxslar hamma faollikda ishlash kerak. I bizda oila institutini rivojlantirish kerak. Mana oila nima? Oila muqaddas, farzand, er-xotin, hayotda yashash maqsadi nimaligini tushuntirishimiz kerak. Bunda tarixdan olib qarasak, erkak kishi ayol kishiga nima uchun kerak bo'lgan? Erkak kishi himoya qilish uchun yemoq olib kelish uchun boshqa yot insonlardan himoya qilish uchun kerak bo'lgan. Endi ayol kishichi, nima uchun erkak kishi kerak bo'lgan? Zurriyot nasl qoldirish uchun, to'g'ri emasmi? Shuning uchun biz oila institutini rivojlantirib, ya'ni yoshlarga psixologikki yaxshi bilim berishimiz kerak. Yoshlarni maktabdan kerak bo'lsa 13-14 yoshdan to'g'ri tarbiyalashimiz kerak. Eng 13-14 yoshda tarbiya qila olamiz-da, lekin 19-20 yoshga bo'lib ketgandan keyin ozgina qiyinroq bo'lar ekan degan fikrdaman. Rahmat fikrlar uchun. Mana har kim ajrim sabablari haqida o'zini dunyoqarashi bo'yicha fikrlarini bildiryapti. Mutaxassis sifatida siz nima deya olasiz? Ajrimga sabab bo'layotgan asosiy omillar bugungi kunda nimalarni tashkil qilyapti? Biz Andijon shahrida misol qilib keltiradigan bo'lsak, 2020-yilda 286 oila sud tartibida ajratilgan bo'lsa, 2021-yilda 536 oila ajratilgan Andijon shahrida yashovchilardan. Hozir 2022-yilda o'tgan 4 oyda 213 oila ajratildi. Bu ko'rsatkichlardan xulosa qilsa bo'ladiki, bu yil o'tgan yilga qaraganda 20%ga oshyapti ajratilgan oilalar. Endi bizning kuzatuvlarimizga ko'ra to'g'ri, bu yerda obyektiv sabablar ham bor. Nikohdan ajratish soni ko'rsatkichini oshayotganligiga bu hozirda o'sha nikohga kirishish yoshidagilar, reproduktiv yoshdagi aholi soni o'sha 80-90 yillarda tug'ilgan aholi soni ko'paygan, yildan yilga nikohga kirishadiganlar soni ko'payadi, nikohga kiruvchilar ko'paygan sari nikohdan ajrashuvchilar ham ko'rsatkichlari oshib boradi, bunaqa tendensiya bor. Endi bundan tashqari obyektiv bo'lmagan subyektiv sabablar bilan ko'p oilalar ajrashadi. Oliy sud tomonidan o'tkazilgan tahlillardan ko'rinishicha nikohdan ajratishning sabablarining aksariyati, yarmidan ko'pi bu er-xotinning xarakteri bir-biriga to'g'ri kelmaganligi. Undan keyingisi bu ham hech qancha bir 40%ni tashkil qiladi. Uchinchi shaxslarni aralashuvi. Biz o'zimiz ham bevosita ko'ramiz unaqa sudlarda uchinchi shaxslar aralashuvi. Endi uchinchi shaxslar deyiladi, bular qaynona, qaynota, qaynsingil, qaynukalar aralashuvi natijasida oila barbod bo'layotganlik holatlarini kuzatyapmiz. Farzandsizlik, endi bu juda ham kam bo'ladi. Buni ham to'g'ri tushunsa bo'ladi. Endi bu yerda jamoatchilik, davlat organlari kurashishi mumkin bo'lgan, oldini olishi mumkin bo'lgan holat meni nazarimda aynan o'sha uchinchi shaxslar aralashuvini kamaytirish masalasi. Agar 2 yosh er va xotin bir-biri bilan yashamaslik haqidagi xulosa kelsa, ularga o'sha mahalla fuqarolar yig'indagi yarashtirish komissiyalari yoki hozir aytgandek maxsus maktablarda o'sha oilaga tayyorlash maktablariga yo'naltirib, psixologlar bilan yo'naltirib, ikkita yoshni bir-biriga o'sha kamchiligini yashirishga, yutug'ini oshirishga o'rgatib, bir oilani tiklasa bo'ladigan bir ish yuritsa bo'ladi. Tadbirlar qilsa bo'ladi. Endi uchinchi shaxslar aralashuvida qanday qilish mumkin? Endi bu holatlarda mahalla fuqarolar yig'inini yarashtirish komissiyalari meni nazarimda shu 2 yoshni agarda bir-birida ko'ngli bor bo'lsa, ularni uni yaqinlaridan himoya qilish kerak. Buni o'sha qaynona, qaynotadan shu yoshlarni ular bilan ishlab, ularga og'irroq bo'lishni tushuntirib, endi buyruqni har doim ham yoshlar bajarmaslikni to'g'ri tushunish kerakligini tushuntirib, masalan, oddiy bir o'tin bilan ajrashayotganlik holatini ko'ryapmiz, mana yaqinda ko'rayotgan bir ishimizdan. Endi jamiyat rivojlangan sari, rivojlanish bo'lgan sari ko'rsatkich, ajrim ko'rsatkichlari oshaveradi. Agarda mana shunaqalarni uchinchi shaxslar aralashuvini kamaytirsak, meni nazarimda bu ko'rsatkichimiz
bunday fojiali bo'lmaydi. 3-chi shaxs aralashuvi. Aynan mana shu omilga nuqta qo'yish ko'proq xonadonda hal etilsa menimcha to'g'ri bo'ladi. Qaynona sifatida hayotiy tajribalaringizni aytib bersangiz. Mendan ko'p maslahat so'rashadi. Siz mana yaxshi oilada quribsiz, hamma namunali kelinlar olibsiz. Bunaqa bo'lishingizga nima sabab? Yoshlar ham menga savol berishdi 1-2 marta. Bizga ham o'rgating, nima deb tarbiya qilgansiz bularni deb. Masalan, qaynona ona bo'l, qaynona bor-ku, qizning onasi. U qanaqa birinchi o'rinda qizning onasiga bir e'tibor beringlar, sovchi bo'lib borganda deyman. Kelin olayotganlar maslahat so'rasa shunaqa deyman. Yoshlarga aytamanki, sizlar oiladagi qaynona bilan kelin orasidagi mojaroni farzandlaringa bildirmanglar deyman. Chunki agar ular bilib qolsa, ke hayotiy tajribasi bor qaynona nevaraga tarbiya bermoqchi bo'lsa, ibratli bir tarbiya bermoqchi bo'lsa, buni meni onam yaxshi ko'rmaydi-ku, u men ham quloq solmasam bo'laveradi deb o'ylaydi. Shuning uchun biz kelinlar bilan shunaqa do'stona nima qurganmizki, bog'imiz borki, hech qachon haligi 8 yashar nevaram bizni ona bola deb o'ylaydi. Hech qachon ani nimani bildirmaymiz. Qachonki qaynona yaxshi bo'lsa, kelin ham shunga qarab yaxshi bo'ladi. Kelin ham yaxshi bo'ladi. Endi yana nima? Bo'yimda bo'y topdim, ko'nglimda ko'ngil topmadim deydi. Hech qachon o'zimiz bo'yimizda barobar kelin topalamiz, ko'ynimizda kelin topolmasligimiz mumkin. Uni ko'ynimizga yoqadigan qilib olish uchun qancha yillar kerak. O'zimizni kelin bo'lganimizni o'ylashimiz kerak avvalo. Kim birinchi o'rinda bitta qizga 7 qo'shni ona deydi. Qo'ni qo'shnilarga haligi ko'chaga chiqqanda qizlarga ham hamma bilan chiroyli ko'rishinglar, salomlashinglar, uylaringa kelganda tabassum bilan kutib olinglar deymiz. Hattoki men kelinlarimni boshidan ko'rishishni ham o'rgatganman. Qani spektakl qo'yganmiz, kelinglar ko'rishishni o'rganamiz, salomlashishni o'rganamiz. Mana men sizga bir nima sovg'a qilganimda qanaqa minnatdorchilik bildirishni o'rganamiz. Chunki ikkalalaringizning ham qizlaring bor. Bular sizlardan o'rnak oladi, qush inida ko'rganini qiladi. Shunaqa narsalarni ko'p gapiramiz. Keyin g'iybatni yo'qotishimiz kerak. Hatto men qo'ni qo'shnimizni masalan qizlari arazlab kelib qolsa ham hech qachon qizingiz nimaga ko'p turibdi, nimaga keldi deb hech savol bermayman. Noto'g'ri savol berdirmayman kelinlarga ham qizlarimga ham. Kelinlarimni men uni birovni qizi deb ko'rmayman. Meni nevaramni onasi deb o'sha ko'z bilan qaraganim uchun ularni qoni necha bilaman men. Shamollashi qanaqa darajada bilaman. Ko'p doktorlarga oborsam siz o'zi nonasimisiz deb menga savol berishadi. Yo'q, men qaynasiman desam, va shunaqa qaynona ham bormi desa, bor, chunki bular meni nevaramni onalari. Nevaralarim baxtli bo'lish uchun ularning onalari sog' bo'lish kerak, kim meni nevaralarimni yuzi kuladi deyman. Men bir hayotiy misollar bilan gapiraman. Onam rahmatli biz hammamiz to'planganimizda aytardiki, hammanglar yaxshi kasbga egasizlar. Sizlarga bitta gapim bor, nasihatim bor. Atrofingizda, qo'ni-qo'shningizda, qarindosh urug'ingizda shu oilalarni ajrashayotganini ko'rsanglar, loqayt qaramanglar umuman. Loqaytlik, imonsizlik. Iloji borcha o'sha oilani birlashtirishga harakat qilinglar. Nargi dunyoda ham savobi juda katta derdi-da opa. Men mana shu ko'rsatuvda muharriri sifatida fikrlaringizni eshitib shunaqa bir xulosaga kelyapmanki, nima bo'lganda ham Gulnoraxon, nima bo'lganda ham Saidaxon, mana shu oilalarni ajralishlarini oshishi, sudya ukamiz sal oxlamoqchi bo'ldilar, mana aholi ko'payib borishi hisobiga deb, bizni qaysidir ma'noda yaxshi ishlamayotganimizda, faollarni, mutasaddilarni. Endi men hozir bir paytlar eslayapman, Firuza opa siz ham eslasangiz kerak, Tojibor opa degan mahalla faoli bo'lgan, mana shu ayol mahalla raisi bo'lganda bizi bitta jurnalist opamiz u haqda yozgan. Qishloq haqda qishloq mana ko'tarmaning kelinlari arazlamaydi. Qishloqning nomi ko'tarma bo'lgan va ko'tarmaning kelinlari arazlamaydi. Qiziqib shu maqolani hamma bir shov-shuvli maqola bo'lgan. Qarangki o'sha mahalla raisi ushlab turgan ekan. Aytar ekan kelinlarga, "Ey, ota-onangnikiga bormaysan, menikiga kelasan, ketavermaysan, nimaga ajralyapman?" E, demakki
haligi peshona taqdirga yo'ymasdan, ha peshona taqdirda endi ajrashdi, unaqa emas. Qaysidir ma'noda yaxshi ishlasa, o'sha mahallada nima deydi, ajralishlarni ushlab tursa bo'lar ekanda. Kechirishsini juda ko'p har xil suhbatdoshlar bo'ladi, endi har xil kasb, har xil insonlar baribir ham jamiyatimizda juda og'riqli narsa ajrashgan ayol desa, hurmatli erkaklarimizga sal hurmati tushirbroq shu muomalada bo'linadi-da, sal ilossiz ajrashgan ekan desa, sal o'sha erkaklarga bilinmaydi, ikkitaga ham mayli, iloji boricha ayollar, hali eskilarni maqoli bor, erda er qiladigan ham ayol, yer qiladigan ham ayol. Men 90% mana shu oilalarni mustahkam bo'lishi, ajrimlarni kam bo'lishi ayollarga bog'liq deb o'ylayman va yana aytmoqchimanki, o'sha peshada taqdir ajrashibdi demasdan hammamiz bir mas'ul bo'lishimiz kerak va o'sha tojibara opadaqa ishlashlari kerak. Mahalla faollari, o'sha mahalla institutlari qattiq ishlash kerak va o'sha mahalla raislari uyingga bormaysan, meni uyimga kelasan, ajrashayotgan arazlab ketmaysan degan bir shartlarni qo'yishlari kerak. Hamiyalarga rahmat. Rahmat bildirilgan mulohazalar uchun. Dasturimiz davomida bildirilgan fikrlardan to'g'ri xulosa chiqardingiz degan umiddamiz va biz bu mavzudagi bahs munozaralarimizni kelgusi dasturlarda ham davom ettiramiz. Salomat bo'ling.